Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Kelinglar bolalarim. Bular meni ukam Boburbek va singlim Roziyaxon. Ular sizdan kulolchilik hunarini o'rganishmoqchi. Shunaqami? O'rgatasizmi? Iya. Bo'lmasam-chi. Albatta, jonim bilan o'rgataman. Bugun nimalarni o'rganamiz? Bugun kreativ fikrlashni o'rganamiz. Kreativ? Ha? Yangicha fikrlashni, yo'qdan bor qilishni o'rganamiz. Mana bu har bo'lak loyda o'zining qiziq tarixi yashiringan. Mana hozir biz shularni hammasidan chiroyli bir ertak yaratamiz. Xo'p, zo'r-ku. Xo'p. Bilasizlarmi? Qadim zamonlarda bir qari cholni Jo'raxon ismli yolg'iz o'g'li bo'lgan ekan. Kunlardan bir kun chol o'g'lini otxonaga boshlab boribdi. O'g'lim, mana shu biyani senga meros qoldirmoqchiman. Jonivor bugun erta qulunlash kerak. Lekin har yili u tug'ishi bilan bolasi qayoqqadir nom nishonsiz g'oyib bo'ladi. Bu gal ham toychodan ayrilib qolmasaydik. Otajon, ruxsat bersangiz men bu oqshom sayizxonada otni poylab yotaman. Toychoq o'g'risini tutib dodini berib qo'yaman. Tulporgina meni, qo'rqma. Men seni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Uxlamasligim kerak. Uxlamaslik kerak. Uxlamayman. Hushyorlik, hushyor bo'lishim kerak. Oy no insof o'g'ri, toychoqni onasiga qaytar. Ustoz, u qo'rqinchli maxluq kim edi? Men uni adabini ber qo'yaman. Bolalar, bu oq dev edi. Toychoqlarni shu o'g'irlagan. Bo'lar ish bo'pti. Xafa bo'lma bolam. Yanagi yil boshqasi tug'iladi. Boshqasi bo'lmaydi. Men toychog'imizni oq devni changalidan albatta qutqaraman. Voy, shoshma, menga qara, quloq solsang-chi bolam. Mana uni ol, uni tog'dan topib olgan edim. Kim bilsin, balki biror koringa yarab qolar. Men tezda qaytaman otajon. Mayli o'g'lim. Jo'ravoy yurib-yurib bir chorrahaga kelib qopdi. Unda uch yo'l ketgan bo'lib, birida yashnab turgan daraxt, ikkinchisida singan g'ildirak va uchinchi yo'lda qo'rqinchli maxluqning izi bor edi. Xo'sh, Jo'ravoy qaysi yo'lni tanlagan? Menimcha Jo'ravoy singan g'ildirak yotgan yo'ldan ketgan bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q, yashil g'ildirak o'sgan yo'ldan ketgan. Top olmadinglar.
او قرقنشلی مخلوق نین ازدن کتگن او دیونی ازلارمیده یاک او اجدخانین ازلاریده یولیسه بر شاخنین سلطنتیگه آلیب بارارده Nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz, amaka? Kim? Men shu mamlakatning shohiman. Oq dev mening yurtimni cho'lga aylantirib, Oygul ismli go'zal qizimni o'g'irlab ketdi. Bu yerlarga sehrlangan sariq ajdahoni poyloqchi qilib qo'ydi. Sariq ajdaho meni o'ziga oshmas qilib oldi. Endi doim unga ovqat pishirishga majburman. Xafa bo'lmang janob oliylari. O'zim sizni sariq ajdahodan qutqaraman. Nimalar deyapsan, bolam? Ajdaho bilan olishish juda xavfli, chunki u o'ta kuchli va bahaybat. Ammo uni yengishning bir yo'li bor. Agar uni bo'ynidagi oltin tasmani yechib tashlasang, qo'zichoqdek yuvosh tortib qoladi. Voy dod! Ajdaho kelyapti. Men oshim hali tayyor emas. Shu bugungi tushlik bo'ladigan bo'ldim. Voy! Joning borida, bu yerdan qochib qol. Nahotki ajdar bechora jo'ravoyni yeb qo'ysa. U qochib ketsa kerak. Ehey, ajdahodan qochib qutulib bo'larmidi? Shoshmanglar, bolalarim. Kelinglar. Avval ajdahoni bir ko'raylik. Oy shoh, tez ovqat keltirmasang, o'zingni yamlayay ko'raman. Ehtiyot bo'l, tomog'ingga tiqilib qolmasin tag'in. Mana senga. Mana. Voy, voy jonim. O'g'riyapti-ku. Qapsi nima? Pashada tushib tashlamasanmi? Mana senga. Mana senga voy, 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 voy. Mana senga. Poplar azamat. Rahmat senga pahlavon yigit. Sen meni oq devning jodusidan qutqarding. Aslida men juda yuvoshman. Tilatragin, bajo keltiraman. Meni oq devni makoniga olib bor. Jonim bilan pahlavon yigit. Bo'ynimga min. Yigitlar, bosh yeb ketmaysizlarmi? Qaytganimizdan so'ng otaxon esiz suv qoladigan bo'ldi-da. Shaqol yigit. U yog'iga men bora olmayman. Oq devning makoniga yo'lni faqat qora nahang biladi. U ham jodulangan. Agar sen uning labidagi oltin qarmoqni olib tashlasang, u ham menga o'xshab yuvosh bo'lib qoladi. Ana o'zi ham kelyapti. Men jo'nab qolmasam bo'lmaydi. Omadingni bersin. U qanaqa baliq? Baliq juda ham qo'rqinchli. Katta. Bahaybat va juda yovuz edi. Voy it baliq, joning borida bu yerdan ketmasang, yutib yuboraman. Buncha ham betarbiya bo'lmasa bu baliq. Nachora, tarbiyalashga to'g'ri keladi. Rahmat senga, oq ko'ngil yigit. Shu qarmoqni yulib olib meni oq devning sehridan qutqardi. Senga qanday minnatdorchilik bildiray? Meni oq devni makoniga olib bor. Yo'lkamga chiq, seni bir zumda yetkazib qo'yaman.
yetib keldik. Omon bo'l, yigit. Rahmat senga. Toychog'im-ku, tirikmisan toychoqqinam? Hoy yigit, siz kimsiz? Men Jo'ravoyman. Siz adashmasam, men tutqunlikdan qutqargan shohning qizi Oygul bo'lsangiz kerak. Men oq devni o'ldirib, sizlarni ozod qilgani keldim. Devni o'ldirmang, iltimos. U shundoq ham baxtsiz. Nima? Axir u bezori-ku. Otlarni o'g'irlasa, odamlarni va jonivorlarni sehrlab, yovuz kimsalarga aylantirsa, gapingiz to'g'ri, ammo unda ayb yo'q. Uning aytishicha, kichkintoylik vaqtida u juda ham mehribon bo'lgan ekan. Odamlar va hayvonlarni yaxshi ko'rar ekan. Eng sevimli o'yinchog'i esa oq toycha bo'lgan ekan. Ota-onasi devlar yovuz bo'lish kerak deb o'rgatishar ekan. Shuning uchun ham dev uxlab yotganida uning sevimli oq toychog'ini tashlab yuborishibdi. Shundan buyon u ham boshqa devlarga o'xshab siz aytgan yovuzliklarni qila boshlabdi. Toychoqlarni ham o'g'irlaydigan bo'libdi. Yana senmi? Toychog'ingni izlab keldingmi? Kel unda kurashamiz. Menimcha bu ishni tinchgina hal qilsak ham bo'ladi. Nima deding? Qapsedimi? Axir bu meni sevimli toychog'im-ku. Kela qol o'zimni toychog'im. Voy ajab. Buni qarang. Voqiya mana shunday baxtli yakunlanibdi. Ertaga men sizlarga yana yangi ertak aytib beraman. Hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. Ha, aytmoqchi, mana bu o'yinchoq esa senga. Rahmat ustoz. Rahmat ustoz. Biz albatta yana kelamiz. Juda ham yaxshi. Obba azamatlari. Xayr.